Tamam. Bu yerda kir mashinasi, hali idish yuvadigan mashinasi bor. Bu tepa tomonda foydalanadigan joyi. Mana. Foydalanadi bemalol. Bemalol. Bu yerda idish yuvadigan kir mashinasi. Bu yerda mana pol tejerkasi bor, orqasida gazni bunaqasi qo'yilgan, cho'pchiga turbasi bor ekan, shuni hisobiga polka qilib berildi. Xo'p, bu yerimizda mana joy, bu tomondan joyimiz kam sababli bu yerga bitta kargo qo'yilgan. Kargomiz. Bu esa tortmamiz. Ichlari chuqur, mana xudo xohlasa. O'tishlik. Bu yerda esa mana funksiyali moykamiz joylashgan. Bunisi bitishganlik joyi. Ichiga qo'yilgan bunlarga. Xudo berib bersin. Ichlari keng holatda ikki etajli bo'lgan. Mana bu joylarimiz. Xo'p. Bu yoq tomonda esa shkafimiz joylashgan. Холодильник bu yerga foydalanadigan joy qilingan. Холодильник, duxovka, mikrovolnovka esa bitta final tushgan. Bu yoqda Ariston, unli kotel qo'yilgan joylar. Bu tomonimizda esa televizor qo'ygan joy. Televizor, TV zona bu yerda gul qo'yiladi. Qo'yilgan, foydalanadigan qilingan joy. Mana bitgan holati zo'rdan.